Легендарный qora Gentra avtomobilimiz. Aka, sotishga kelgansiz, ko'ngilga yaqin narxda ayting, tezroq sotaylik. Xaridor bor, xudo xohlasa. Bir 3000 puli bor bo'lsa variantga. Beraveraman. O'rtoqlar, Vesta avtomashinamiz. Aka, yili nechi buni? 18. Pul zarur, faqat naqd. Qiymali bo'lsa, ozini qo'shilsa beramiz. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun 23 noyabr, Namangan avtomashina bozorida sizlar uchun eng arzon va minish uchun tayyor bo'lgan avtomashinalarni обзор ini olib chiqishga harakat qildik. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun bitta like bosing. Bizni qayerdan kuzatyapsiz? Izohlarda yozib qoldiring. Eng ko'p izoh to'plagan viloyatga borib, ana shu yerdagi avtomashinalar bozorini, xudo xohlasa, video обзор ini sizlarga olib chiqamiz. Hamda sizga qanaqa mashinalar kerak? Izohlarda yozib qoldiring. Bugun, aziz obunachilar, легендарный qora Gentra avtomobilimiz. Aka, yili nechi buni? 21, aka. 21. Краска lari qanaqa? Краска ko'p yo'q. Bitta ikkita bor. Тонировка ruxsatichi? Yo'q, ruxsat yo'q. Qildirib olishadi, xudo xohlasa. Avtomat ekan. Damas, Damas. Yangi bolalar, aka. Yangimi? Metangaz. Metangaz. Nechtalik metangaz? 100 talik, aka. 100 talik. Так. Qancha deyapsiz buni pulini? Aka, 12 200 kam bor, aka. Aka, sotishga chiqqansiz, sal ko'ngilga yaqin qilib aytsangiz, tezroq sotardik. Xaridor bor. Ha, tushib beramiz, aka. Qanchaga bo'ladi? Tushib beramiz. Tekisligi. Ozmoz tushib beramiz, aka. 12 200 dan ozmoz tushib beramiz, aka. 11 minglarga bo'lsa, Yo'q, unga to'g'ri kelmaydi. hozir bir 5 ming, 6 ming puli bo'lsa, kelishsa bo'ladimi variantga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Aka, telefon raqamini aytaverasiz. 94 Xo'p. 500 00 21. Bozoringizga bersin. Avtomashinamiz. Aka, yili nechi buni? 11 yil. Salonni holati. Yurganicha, aka? 515 ming. Так. Balonlarni holati. Metani bor, xudo xohlasa. Краска qanaqa, aka? Yo'q, mana shu tomondan. Ha, qolgan joyi toza, xudo xohlasa. Так, endi buni pulini qancha deyapsiz, aka? 6300 deyapmiz. 6300. Kamichi? Endi kam so'rayveramiz. Kam bor. Aka, ko'ngilga yaqin narxda aytsangiz, tezroq sotamiz. 5,5. 5,5 dan aniqlab qo'ydi. 5,5dagi bo'ladi, xudo xohlasa. Telefon raqamini aytaverasiz. 93lik. Xo'p, 264 xo'p. 0060. Hujjatlar 065. Hujjatlari qanaqa bo'ladi? Генеральный оформить. Qanaqa dokumentatsiya qilib beraman, o'zim nomimda mashina. Bo'ldi. Bir 3000 puli bor bo'lsa variantga Beraveramiz. beraveramiz, xudo xohlasa. Viloyatini farqi yo'q. Qilaveramiz. Bo'ldi, aka, xo'p bo'ladi. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. O'rtoqlar, Vesta avtomashinamiz. Aka, yili nechi buni? 18. 18. Краска larichi? Qolgan joyi toza. Salonlar holati. Orqa tomondan ko'rinish. Balonlar holati. Buni odamlar oldi, qizi yo'q, qizi bor. Qizi bo'lsa kerak. Aka, qancha yurgan bu? 98 ming. 98 ming yurgan. Qancha deyapsiz narxini? 8 mingdan kelishtirib beramiz. Aka, ko'ngilga yaqin qilib narxda aytsangiz, tezroq sotamiz. Qanchalarga atrofga bitadi ishimiz? 7,5larga bitadi. 7gachi. 7ga pastlab ketadi. 7200larga bo'lsa, 300largachi. 7400ga bor, barakasi. 400larga bo'lsa. Yana sunnatiga o'tib beriladigan joyi bor, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Aka, hujjat qanaqa bo'ladi? 20 Dokumentda muammo yo'q. 25 ekan. Генеральный Оформить. Оформить hammasi bor, xudo xohlasa. Оформить. Aka, telefon raqamini aytib yuborasiz. 91 Xo'p. 244 Aha. 10 16. 10 16. Bozoringizni bersin. Sever avtomashinasi. Yil nechi, aka, buni? 99. Yurgani Oho. 400 ming atrofida. Holatlar ko'rib turibsizlar. Краска si qanaqa, aka, buni? Краска lari et betlarda bor. Bor. Metana, xudo xohlasa. Benzinga. Расход qanaqa, aka? Расход i yo'q hech qanaqa. Faqat yaxshi. minish kerak, xolos. Gazni qo'yasiz, balonlari нормально. Normal, normal. Qancha deyapmiz, aka? 2,5 ming ozgina o'tib beramiz. 2000larga bitadimi, xudo xohlasa? Yo'q, 2 minglik ozgina qo'shilsa beramiz. 2200larga, xudo xohlasa. Shunaqa. Hujjat qanaqa? Hujjat Генеральный xohlagani bo'ladi. Оформ desa оформ, генеральный генеральный. Bo'ldi. Sepcha variantga 1-2 oyga yetmasa, Biror oyga mayli qo'yib berishimiz mumkin. xudo xohlasa. Faqat Namanganga. Namangan shahriga. Telefon raqamini aytaverasiz. 93 Hop. 673 22 55. 55. Bozoringiz bersin. C3 avtomobilimiz. Aka, yili nechi buni? Краска si qanaqa? Top toza. Mexanika aka, salon holatlari. Yurganicha, aka? 222 ming. Holat. Metani bor yo propanmi? 80 talik. Aka, pulni qancha deyapsiz? 2,5 deyapmiz. Aka, sotishga kelgansiz, ko'ngilga yaqin narxda ayting, tezroq sotaylik. Xaridor bor, xudo xohlasa. 7-da, 7ga berib olamiz. Краска toza aka. 6700 ligi. 7dan endi ozgina o'tib bersak. Sunnatiga o'tib beriladi. Aka, bir 3000, 4000 puli bor bo'lsa variantga? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Hujjat ishi генеральный. Генеральный. Оформить ham bo'laveradi. Xudo xohlasa. Aka, telefon raqamini aytaverasiz. 90lik. 90lik. 789 6 99. 99. Lacetti avtomashinamiz, o'rtoqlar. Aka, yili nechi buni? 2011. Balonlar holati. Краска si qanaqa, aka? Asli полный bo'lgan. Metan. 5200 kam bo'ldi. 11. Metandami? Metan. Sol tomonda. Aka, yengilroq qilib, ko'ngilga yaqin qilib aytsangiz, tezroq sotamiz. 5000dan ozmoz o'tib beramiz, aka. Sunnatiga o'tib beriladi. Va 2000, 3000 puli bor bo'lsa variantga? Pul zarur. Pul zarur, faqat naqd. Kelishtirib beramiz naqd pullari bo'lsa. Hujjat qanaqa bo'ladi? Генеральный hujjatda muammo yo'q. Bo'ldi. Xohlasa оформить qilib olasiz. Videoni mana shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, bizga obuna bo'ling hamda videoga like bosishni unutmang. Zero bu bizning mehnatimizni qo'llab-quvvatlayotganingizni bildiradi.